O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 279-chi moddasida quyidagi tartib belgilangan. Ortiqcha to'langan ish haqqi qayta undirib olish tartibi. İş beruvchi tomonidan ixtiyoriy ravishda to'langan, shu jumladan qonuniy noto'g'ri qo'llanishi oqibatida to'langan ortiqcha ish haqqi qayta undirib olinishi mumkin emas. Hisob-kitob yo'l qo'yilgan, hisob-kitobda yo'l qo'yilgan xatoliklar oqibatida qilingan narsalar bundan mustasno. Xodimga u bergan yolg'on ma'lumot yoki taqdim etgan soxta hujjatlar oqibatida to'langan summalar esa undan sudning qarori yoki uning hukmiga asosan undirib olinishi mumkin.